Nozilaxon, qizim. Labbay, oyijon. Qizim, dadangizni mazalari yo'q. Hozir kallasi yurib ketib qolsa, mashina urib ketadi. Dadangizni qarab turing. Xo'p, bo'ladi, oyijon. E, Mo'mintoy ham ko'chaga chiqib qolibdimi? Ancha yaxshi bo'lib qolibsizlar, a? E, qizim, dadangiz ancha yaxshi bo'lib qolibdilar, a? Assalomu alaykum, amaki. Ha, ancha yaxshi bo'lib qoldilar. Ko'p yashang, qizim. Mana u sizga. Rahmat, amaki. Dadangizga yaxshi qarang, a? Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson. Nazila, baqaka birga o'ynaymiz. O'zlaring o'ynaveringlar, men adamga qarashim kerak. O'ynamasang o'ynama, o'zimiz o'ynaymiz. Bugun men adamga yangi yodlagan she'rimni aytib beraman. Assalomu alaykum, ko'nglim yomon bo'lmasin. Ada! Adam qandilar? To'xta, qizim, to'xta. Ada! To'xta, ey xalq. Qizim, dadang tuzalgani mehmonga ketdilar. Agar san bunaqa Dada.